Inchust, Diyor, Baxtiyor, Beramiz. manimcha chust. Chust, chust. Chust. Mehnat ham ko'rib Boshqa narsa kutuvdim, lekin mayli, chust. Bu uchtalikni ichida-da. Mirzohid qani? Mana shuni ko'ruvdim. Shuni ko'ruvdim. Ko'riklik. Odamlarga ham hayronsan. Muzqaymoq chet elda kelsa yotib olib yorishadi. Naqd O'zbekistonda bitta chaqmoq qilgan bo'lsa, men uni Instagramga qo'yib kulgiga qolaymi? Zo'r, брат. Qancha? 60 million. Shuni reklama qilsam, a? Ha, shuni reklama qilsam. Ey, hazillashdim. Yoshlik beg'uborlik axir. Lekin stilni anaqa McQueen yonidagi bola bor. Yonidagi McQueen. Ha, chirigani. One winner, 42 losers. I eat losers for breakfast. Брат, chapani olib kelgan. Bu bola chapani bola, manimcha endi ijod qilyapti. И manimcha bu novvoyxonada manimcha Odamga tashlab qo'yinglar. Просмотр qancha? Ya, нормальный. 100 mingtadan oshiq layk to'plagan. 100 mingtadan Нормальный, oshiq. нормальный. Keyingisi Abduvaliyev Sh. Yes. Sen o'tib ketding, buning. McQueen videosini voy. Balandroq, balandroq qo'y. Nimasi dili? Sal mikrofonga yaqinroq shu. Bajardi. Sen manimcha san o'tib ketdingmi? McQueen videosini yubordi. Menga mana shu video. Ma tepadan SMS kelyapti deb o'ylayman. Ko'rib oldik. Hamma SMS tepadan keladi-yu. Yaxshi, menga yoqdi. Menga ham yoqdi mana shu. Keyingi Farid Farid Edij. Farid Didinger. Ya, ya. Farid Farid Didinger. Edigner ekan, Edigner. Edi injenermi, брат? Ya, Farid Edigner ekan. Edigner. Ejimiz. Ketdik. Ketdik. Okay, here we go. Focus. Speed. Multfilm o'ziga tegmaymi? Speed. One winner, 42 losers. Yaxshi chiqdi. Losers for breakfast. Stay focused. Давай. Fast, fast, quicker than quick. Давай. I am lightning. Yaxshi. Yaxshi. Shu videogacha Abdullayev Shahid endi bu. Yaxshi ekan, yaxshi ekan. Farid Farid Dezak, Dezik. Angalik Abdullayev. Ha, to'xta, bu yerda mana bu noto'g'ri. Abduvaliyev Sh. Mana shu ovoz berganinglardan keyin sizlarga savol bermoqchiman. Keyin mana shu Abduvaliyev tugagandan. Menga ikkalasi ham oxiri bilan ikkinchisidagi yoqdi. Брат, temp borda. Да, lekin temp Temp bor. Ish ham ko'p-ku, монтажный. Ya, Mamitda ham ko'p. Bu yerda ham rosa. Atak uni o'ylab. Хронометраж i ko'pligini inobatga olsang ko'p. Manga Abdullayev shu. Ya, mana shunga eng qizig'i Mamitda ham bor. Mirzohid.